Yilga bir yurda 1000'den ko'p talaba tahsil oladi. O'tgan yil 189 ball bilan kirgan bolalar bor. 175 ball bilan kira olmagan bolalar. 84 ball bilan kontrakt emas, byudjetga kirgan bolalar ham bor-da. Bitta fan o'qiydiganlar uchun 450 ming so'm. 38 tasi o'g'il bolalarga, 22 tasi qiz bolalarga. Telefon ishlatish mumkin emas. Rostdan shunaqa? Hozir telefoningiz yo'qmi hozir yoningizda? Kechqurun 11 da odboy bo'ladi, ertalab podyom 5 da bo'ladi. Hozir o'qishlar qalay bo'yapti bo'yapti? O'zingiz tavsiya qilasmi Registonni? Yaxshi o'qiyapsizmi? Kengiz bo'yapti, eng yosh kichkinasi bo'lganingizga hamma ish sizga qildirishmaydimi? Bu endi haqiqatan bir foydali ta'sir qiladimi sizlarga? O'shaning foydasidan misol uchun o'tgan yil ham 95% o'quvchilar kelganda. Bo'lni o'qishadim kuni bilan. Kuni bilan o'qishadi. Keyin bular chiqmas ekan 6 kun. Shu chiqmas ekan. Chiqmaydim tashqariga. Bu bizdan keyingi yoshlar ham zo'r o'qib, mana shu O'zbekistonda, faqat O'zbekiston, O'zbekiston universitetlarini ham yuqori darajalarga ko'tarish. Sizga bo'ldi, 50%lik chegirma bor. Bu gaplaringizga Otabek deyman, sen uxlayotibsan deyman. Naroda Jahongir ekan yugurib yuribdilar deyman. 1.5 million hisobidan bir kunda 3 mahal ovqat berilar ekan, issiq ovqat har kuni. Ishlagan pulingiz, olgan narsangiz hammasi ketadi deb. Vaqtincha qolmaydi, qolmaydi. Hech narsa qolmaydi. Lekin bilim tajriba qoladi. Bilimingiz o'ziga qilgan investitsiyangiz, o'ziga qilgan bilimingiz boshqa narsangiz qoladi. Toshkentga ketibdi desa, Toshkentga ketibdi degan bir shov-shuv bo'lardi-da. Kimdir telefon olsa, u telefoni bor ekan derdi-da. Qishloqda endi sharoit o'shanaqa bo'lgan. Bizda ham vaqt bor, hammada vaqt bor. Bundan to'g'ri foydalansak, insonlarga manfaatimiz tegsa, bu yerdan ketayotganimizda kimdir yaxshi inson edi, kimdir yomon inson edi deydi. Doim yaxshi inson edi deydigan bir taassurot qoldirish tarafdoriman. Hammaga shuni tavsiya qilardim. Qattiq gaplan gapirdilar Temurbek. Haqiqatan bir ta'sirli suhbatlar bo'ldi bugun. O'zingizni ehtiyot qilinglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xayr. Dunyoni o'zgartirmoqchi bo'lsang, eng avval o'zingdan boshla. Abituriyent kundaligi. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mana hozir Registon o'quv markazidamiz, Sergeli filialida. Hozir meni Fathulloh akamlar aylantirib chiqdilar. Uchta ham bir chiroyli joylar bo'lganligiga. Keling, mana shuni ham bir video tasvirga tushirib qo'yaylik. Estalik bo'lib qoladi. O'zbekiston tengdoshlar ko'radi degan bir niyat maqsadda sizlarga mana shu videoni ko'rsatib, mana shu video orqali ushbu Sergelida joylashgan Registon o'quv markazi haqida va buni yuqori etajdagi yotoqxonalar, talabalar yotoqxonasi ham bor ekan. Shu Registon o'quv markazi tashkillashtirib bergan. O'shani sizlarga mana shu videoda ko'rsatib beramiz, xudo xohlasa. Yuring Temurbek. Assalomu alaykum. Mana bu Fathulloh akamlar. O'zi bizni ko'rsatib chiqdingiz. Men to'g'risi hozir aytayotdim bularga ham. Shunaqa chiroyli joylarni qolganlarga ko'rsatib beraylik deb. Bir o'yiz tanishtirsam boshlasangiz. Qayerda turamiz biz hozir? Assalomu alaykum. Avvalambor, mening ismim Fathulloh Jumayev. Hozir biz Registon o'quv markazining Sergeli filialida turibmiz. Xudo xohlasa biz mana Sergeli filialida tashkil etilgan yotoqxona sharoitini bir insonlarga ko'rsatib berish maqsadida video rolik qilamiz qisqagina. Xudo xohlasa boshlasak bo'ladi. Bu filial qachon ochilgan o'zi? 2018-yilda ochilgan. Hozirgi kungacha nechta talaba o'qidi va hozirgi aynan jarayon nechta talaba o'qiyapti? Endi yilliga bu yerda 1000dan ko'p talaba tahsil oladi, xudo xohlasa. Bularning rezultati ancha yaxshi, ustozlar kuchliligi sabab yotoqxonamizda 60 bola o'qiydi bir yilda. Xudo xohlasa, o'shalarda 95% o'qishga qabul qilingan. Unda o'sha sizlar hamma darslardan dars o'tasizlar, ya'ni hamma fanlardan. Hamma ya'ni fizika, matematika, ingliz tili, ona tili. O'qishga kirish uchun har bir tayyorlanadigan o'quvchilar uchun, har bir bola uchun o'qishga kirishga qiziqqan har bir bola uchun har qanday fanni o'qitamiz. Hozir avaz akamlar aytayotdilar, sizlarda o'sha bitirib chiqqan talabalarni ham, yuridikchi kirganlarni ham shu yerda ekan degandagi bir fikr ham aytayotdilar. Ya'ni sizlar bitirib chiqayotgan o'quvchilar qayerga kiryapti, qayerda bir o'qishni davom ettiryapti. O'shalar haqida agar ma'lumotingiz bo'lsa, bir qisqacha aytib ketsangiz. Endi o'tgan yilgidan olib aytadigan bo'lsak, mana o'tgan yili yuridik universitetlariga kiradiganlar, keyin jahon tillariga kirganlar, mana nufuzli universitetlarga kirganlar ko'p bo'ldi. No omad hamma har xil boqadi. 100 o'tgan yil 189 ball bilan misol uchun kirgan bolalar bor. 175 ball bilan kira olmagan bolalar bor. No 84 ball bilan kontrakt emas, byudjetga kirgan bolalar ham bor-da. Byudjet kirgan o'tgan yil. Endi omad hammasi mana shu yerda yotoqxonadan foydalangan. Hammasi mana
bugungidek tadbirlarimizda keladi, tashrif buyuradi, chaqiramiz ularni. Ulardan ham uzoqlashib ketganimiz yo'q. Rezultatlari ancha yaxshi. Bu yerda ustozlik kim? Kimlar dars o'tadi sizlarda? Va keyin bitta guruhda nechta o'quvchi o'qiydi odatda? Ustozlarimiz endi hammasi oliy ma'lumotli. Ingliz tili o'qituvchilarimiz jahon tillarini Singapurskini tugatgan o'qituvchilar dars beradi. Boshqa fanlardan ham hammasi oliy ma'lumotli magistraturada o'qiyotgan o'qituvchilar hammasi. Bular biz bilan 3 yil 4 yildan beri Registon bilan birga ishlab kelgan hammasi o'sha o'qituvchilar. Tajribali o'qituvchilar. O'qish oyiga necha pul yetsaladi? Fanga qarabmi yoki hammasi bir xilmi? Endi bizda misol uchun bitta fan o'qiydiganlar uchun 450 ming so'm. Agar ikkita fan o'qiydigan bo'lsa, ular 400 ming so'mdan 800 ming so'm bilan oyiga. Chegirmasi bor, 50 ming so'm. Darslar qanaqa bo'ladi? Necha soatdan, bir oyda necha dars bor? Darslar haftasiga 3 soatdan bo'ladi. Haftada 3 kun 3 soatdan dars bo'ladi. 3 soatdan. Keyin oraliq testlar ham bor, adashmasam. Oraliq testlar har oyda bir marta o'tkaziladi, mock ekzamenlar o'tkaziladi ingliz tili o'qiydiganlar uchun. Keyin yana bitta qulay sharoit ingliz tilini o'rganaman degan o'quvchilar uchun haftada 2 kun, haftada 3 kun 2 soatdan darsga kelishadi. Ertasi kuni support teacherlar bor, yani yordamchi o'qituvchilar, ularga ham kelib har kuni dars oladi. Bunday aytganda 6 kun 7 kun ham mana shu yerda bo'ladi o'quvchilarimiz. Hammasi o'quvchining o'ziga bog'liq, demak, bemalol o'qiyman deganlari kelib, boshqa paytlar ham shug'ullanish imkoniyatiga ega. Ular ham kelib, misol uchun boshqa kunlari ham nafaqat yotoqxonada o'qiydigan, balki ko'chada keladiganlar ham. Misol uchun har kun kelib, 9 dan soat 10 da yopiladi, o'shangacha o'tirib dars qilishi mumkin. O'shanda o'tirib dars qiladigan abituriyentlarimiz ham bor hozirgi kunda. Zo'r, hammaligini omadligini bersin. O'ylagan yaxshi. Oliy o'quv yurtlariga kirish nasib qilsin. Yuring, unda davom etamiz Fatxulloh aka va bizani bugungi videomiz asosiy mavzusi bo'lgan yotoqxona haqida bir qisqacha ko'rib ketamiz. Hozirgi holatini keyin yana ta'kidlab o'tish joizki, biz bu videoni anu tepada joyini to'g'irlab qo'yinglar, biz chiqqanmiz deb chiqmayapmiz, to'g'rimi? Biz haqiqatdan bir haqiqiy sharoitlarni ko'rsatish niyatida hichimga yetmasdan turib chiqib ketyapmiz. Dunyoni o'zgartirmoqchi bo'lsang, eng avval o'zingdan boshla. Abituriyent kundaligi. Mana hozir davom etamiz. Bu nechinchi qavatda joylashgan? O'quv markazi o'zi obshiy binosi 5 etaj, o'shaning 3-4 etaji Registon o'quv markaziga tegishli. 3 etaji o'quv markaz, 4 etaji yotoqxona qilib. Yaxshi ta'minlangan. Bu o'sha Sergelida joylashgan filialdamiz. Biz azizlar mana masjidiga katta binodan bir chiroyli joyni olib, tegidiga o'zligiga o'quv markaz qilishgan va yuqori qavatida o'zligiga talabalarga yana imkoniyatdan kelib chiqib turib, yotoqxonalar qilib qo'yishgan ekan. Nechta odam yashasa bo'lardi bu yotoqxonada? Yotoqxonani 38 tasi o'g'il bolalarga, 22 tasi qiz bolalarga. Umumiy hisobda 60 ta bolaga hisoblangan. Zo'r, keyin men yana bir narsa aytib o'tishim kerak. Mana hozir biz bugun o'sha Registon o'quv markazi kak ehson sifatida katta Navruz bayramini uyushtirishayotgan ekan. Boya peshin vaqti bo'lib qolganda Fatxulloh akamni shu xonaga olib chiqib, yuvinish xonasida tahoratlab olib olishgan, juda ham bir ozoda bir sharoitlar, imkoniyatlar bor ekan va shundan tashqari bemalol o'quvchilar ham talabalar xuddi o'zini uyida his qilayotgandek joylarga bir chiroyli qarab namozlar ham o'qib olish imkoniyatlari ega ekan. Shuni ham aytib qo'yishimiz kerak. Endi sekin kirib ketamiz. Oyog'igacha mana yechib kiyib olaring. Boya mashin kiyuvdim. Hop, davom etamiz, yuring. Boshlayversiz. Hop, bo'ldi, kirib kelamiz. Kirishimiz ana to'g'ri yuvinish xonasi. Bu ayol kishilar, erkak kishilar ham bitta joyda, to'g'rimi? Ha, shunda. Yo'q, bitta emas. Mana bu taraf o'g'il bolalar uchun. Narga korpus 2 ga bo'lingan, ikkinchi tarafi qiz bolalarga ham mo'ljallangan. Ha, tushunarli. Hop, bu yerda hozir nechta xona bor? 3ta xona bor. 3ta xona, 4, 5, 6 da, to'g'rimi? U yerda 1, 2, 3. Şimdi bu hammasi o'g'il bolalarga tegishli bo'lgan xonalar. Ko'ring, bir bittasini kirib ko'raylik. Mana xonani misol uchun kirib ko'radigan bo'lsak, assalomu alaykum. Arvelar, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Haqiqiy talabalar yotoqxonasi. Mana bolalar bemalol boya kirganimizda men yana bitta narsa bir xursand bo'ldim, ko'zim quvondi. Ya'ni o'quvchilar shu talabalar o'tirib, noutbuklarda bemalol o'zligini darsligini ham qilib o'tirishgan ekan. Keyin mana ko'rishingiz mumkin, haqiqiy talabalar yotoqxonasi.
Yani gapirib ketadigan nimadir fikrlaringiz, bo'sh vaqtda nimalar bilan shug'ullanishadi? Fotologiyaga o'zingiz ham shotdasiz. Bola nimalarga ko'proq ahamiyat berishadi? Keyin mana uyda ota-onasi bilan yashaydigan talabalar bor yoki mana shunaqa yotoqxonalarda yashaydigan talabalar bor. Ularning qanaqa bir farqlari bor? Mana shu o'zingiz aytib ketsangiz. Endi bu yerda yotoqxona xizmatidan foydalangan bolalar telefon ishlatishi mumkin emas. Eng asosiysi hozirgi kundagi eng bizga dolzarb bo'lgan muammolardan biri. Vaqtimizning 80%ini o'g'irlaydigan bu ijtimoiy tarmoq. O'zingiz ham bilasiz, bir kirgan odam o'sha 3 soat, 4 soatsiz chiqmaydi. O'shanday narsalarda taqiqlaganmiz, telefon ishlatishlari mumkin emas. Keyin kak armiyaski rejimda bo'ladi. Kechqurun 11 da odboy bo'ladi, ertalab podyom 5 da bo'ladi. 5 da turib. Qolgan vaqtlari darsi bo'lmaganlar pastga 3-chi etajga tushib yoki mana o'zlarini xonasida o'tirib dars qilishlari mumkin-da. O telefonni aytib o'tib ketdingiz. Telefonni sizlar yig'ib olasizmi yoki qanaqa qilamiz? Telefonni biz yig'ib olamiz-da, har yakshanba kun uydagilar uchun o'zlari bir chalg'ish uchun beriladi. Har yakshanba kun beriladi telefonlar. Lekin qarang, hozirgi kunda telefondan juda ham foydali ma'lumotlar ham ko'p olsa bo'ladi-da. Misol, internetdan nimadir kerak bo'lsa, shunda Google ga kirib turib yozsam, bo'y ma'lumot chiqib keladi-da. Chin kutubxonaga borib o'tirgandan ko'ra, mana shunaqa qulayliklarni cheklab qo'yamiz degandagi bir fikrga borib qolmaysizlar? Endi to'g'ri, bu narsa hozirgi kunda kim qaysidir tomonga foydalanadi buni. Yaxshilikka ham foydalansa bo'ladi, yomonlikka ham foydalansa bo'ladi bu narsadan. No, hozirgi bu yurga kelgan talabalar kitobdan izlaydi bu narsani. Telefondan emas. Nimadir ma'lumot kerak bo'lsa, ustozlari yonida bo'ladi hammasining. Mana ertalab soat 8 da ish boshlansa, kechqurun 9 gacha. Har kuni bitta navbatchi o'qituvchi qoladi, soat 12 gacha bitta fandan dars o'tib beradi. Masalan, o'shalardan borib so'rashi mumkin. Faqat kitobdan izlaydi-da. Endi biz 70% kitobdan bilim oladigan bo'lgan insonlarga 30% topadigan telefon, misol uchun, o'sha internetdagi 30% topishi mumkin-da hozir. O'sha narsani deb 70% narsasidan kechib bo'lmaydi bularning. Telefon vabshe bermaysizlarmi? Yo'q, bermaydi. Telefonsiz o'tirishadimi rostdan? Ha, telefonsiz o'tirishadi. Rostdan shunaqa? Ha, telefoningiz yo'qmi hozir yoningizda? Bugun bayram bo'lganiga berishganda? Yakshanba. Ha, ertaga qaytarib berasizlar? Bir hafta sizlarda bo'lmaydi telefon. Qanaqa qilib? Kutgan narsaki intervyu berasan. Keling siz, biz shu yerdamisiz siz? Talabamisiz? Yo'q, aylantirmay. Keling siz, chunki Naryoda bemalol o'tirishgan ekanda. Keling siz, bo'tki. Keling, shu yerda talabamisiz? O'zimizda. Ha, o'zimizga bir esdalik. Ismingiz nima? Elzod. Elzod aka. Nechinchi yilsiz? 2004-yil. 2004. O'qishni tayyorlamasmi? Shunaqa. Maktab bilan bitirib kelganmisiz? Yo, maktab 11-chi. Ha, o'qiysiz. U yerda dokument to'g'irlab qo'ygansiz-da. Yaxshi, zo'r. Bu yil topshirmoqchisiz-da o'qishga. Dokument to'g'irlab qo'ygan emas, balki hozir shu karantin-ku, karantin kanikul bergan bo'lsa kerak, o'shanga shotdasiz, to'g'rimi? Endi, xo'p, o'qishlar qalay bo'ldi bu yerda? O'zingiz tavsiya qilasizmi Registonni? Yaxshi o'qiyapsizmi? Kengiz bu yerda eng yosh kichkinasi bo'lganingizga hamma ishni sizga qildirishmaydimi? Yo'q. Qaysi viloyatdansiz? Men o'zim Qashqadaryo viloyatidanman. Bu yerni o'qituvchilari va boshqa mutaxassislar yaxshi, ta'lim berishlari yaxshi. Hammaga tavsiya qilib qolagan bo'lardim. Yaxshi, rahmat. Nimani o'qiyapsiz? Qaysi fanni o'qiyapsiz hozir? Kimyo biologiya fanlari. Kimyo biologiya. Meditsinaga harakat qilasizmi kirishga? Shunday. Yaxshi. Bu yerda necha pul o'qishlar? O'qishlar ikkita fanni o'qiganingizga oyiga 8000 to'laysiz, to'g'rimi adashmasam? Yotoqxonaga ham alohida pul to'lanadi. U qancha narx? Yotoqxonaga 1.5 million so'm. Oyiga. Oyiga. Bu hozir misol uchun men agar yotoqxonada yashamoqchi bo'lsam, joylar chegaralanganmi, to'g'rimi? 60 ta joy bor ekan. Azginchasi yarimi o'sha o'g'il bolalarga, yarimi qiz bolalarga. Men yotoqxonaga yozilmoqchi bo'lsam, oldindan aytib qo'yishim kerak-da, to'g'rimi sizlar? Chunki joy bo'lmay qolishi mumkin-ku. Hozir misol uchun yotoqxona to'lgan. Daje o'zim ham mana shu yerda nazoratchi bo'laman-da. Nazoratchiman mana shu yerda. No, ota-onalar keldi-da, bolamni tashab ketishim kerak bu yerga. Tashamasam bo'lmaydi. Imkon nima bo'lsa ham imkon qilib beringlar.
o'zimdan mana shu yerda yotib kechqurun, masalan, birga turib, birga yotaman. O'zimni joyimda berdim-da. Voyiz qatdi yozsiz endi. O'zimga addenni bitta olib oldim-u, no kreslo kirgizdim. No berishga majbur bo'ldik-da bu narsani. No olinmaslik kerak edi, no o'sha narsa ham olindi-da. Endi hozirgi kunda, masalan, uchun undan tashqari ham 6 ta 7 ta bolalar kutishyapti. Qachonki bo'shab qolsa, shunda ular kirgizasiz. Qachon bo'shash mumkin? Endi qachonki o'sha odam ketsa yoki o'sha o'qishga kirib ketsa, to'g'rimi? Endi bu yerdan nazorat birinchi o'rinda turadi. Misol uchun, o'quvchining qanchalik o'qishi bizga muhim emas. Chunki deganda bu yerda ko'pchilik o'qiydi, bir kishining ta'lim tarbiyasi boshqalarga ham ta'sir qilishi mumkin. Kimdir yaxshi o'qisa, sheriklarini ham yaxshilikka tortadi. Kimdir bu yerda gaplashib o'tirib har kuni boshqa narsa qilsa, u nolga ketaveradi. Ular rezultat bizga ko'rsatib berishi juda qiyin. O'shaning uchun ulardan voz kechamiz. Ta'lim tarbiyasiga qaraymiz, o'qish rezultatlariga qaraymiz. Har oyda o'tkazilgan nazorat testlardan ball ololmayaptimi? Unga o'zimiz javob berib boramiz. Undan keyin joy bo'shaydi. Yaxshi tomonlar bor ekan. Demak, o'sha sifatni ushlab turish uchun yaxshi talablarni qo'yib qo'ygan ekansizlar-da. Keyin bu yerda tanish bilishchilik ham bormi? Misol uchun, ertangning javob bo'shash ehtimoli bor. Bu yerda 5 tasi poylab turibdi-da. Lekin men sizning o'rtog'ingizman. Yaqin o'rtog'ingizman. Men sizdan joy so'rayapman. 5 tasini o'tkazib yuborasiz, meni shu joyga tiqib qo'yasiz. Shunaqa ilojlar bormi yoki yo'q? Yo'q, unaqa iloji yo'q. Chunki deganda biz kibyoga keladigan o'quvchilar bilan birinchi suhbat bo'ladi. Intervyu o'zining tuzilishi, odobi, axloqi, qadriyati, masalan, o'shalarga qaraladi-da. Endi yaxshi o'qiyman degan insonlar bo'lsa, o'shalar birinchi olinadi. Bizga rezultat ko'rsatib beradigan insonlar kerak. Mana shu narsalarni qadriga yetadigan insonlar kerak bu yerda. Zo'r. Yana bir savol kelib qoldi hozir mana bu yerda shuncha bolalar yashirgani to'g'rimi bitta mana shu joyda yashasa ularni misol kelishmovchiliklar bo'lib qolishi mumkin yoki qayoligadir bir aylanishligi birgalik chiqishligi mumkin. Shunaqa paytlarda ham sizlar nazorat qilasizlarmi yoki talabalar o'zligini nazorat qilib yurishadimi? Yo'q, hammasi o'zimiz nazoratimizda bo'ladi. Misol uchun kelishmovchiliklar bo'lsa, o'rganib chiqiladi kimdan bo'lgan. Imkoni boricha ularni yarashtirib qo'yishga harakat qilamiz. Agar juda qattiq qolgan bo'lsa, kimda ayib bo'lsa yoki ikkalasi ham ketadi. Bu yerda turmaydi, javob berib yuboramiz uyiga, ular ketadi. Keyingi savolga keladigan bo'lsak, faqat yakshanba kunlari ozroq yengillik bo'ladi, telefonlar beriladi dam olish uchun. O'shanda ko'chaga chiqsa kelsa 2-ta, 3-ta chiqib kelishi mumkin. Men misol haqiqatan Telegramlar bor, ulardan yozishadi. Ular javob bering, kechqurundan bermaysizlarmi telefonni yoki kechqurun berasizlarmi? Yo'q, telefon yo'q. Telefondan har yakshanba kuni optim qilib, hammasiga bitta javob berib, qizlar bilan yaxshilab gaplashib olib, o'chiradi, bir hafta kutadi. 19-chasiga yashayotgansizlar. Bu endi haqiqatan bir foydali ta'sir qiladimi sizlarga? O'shaning foydasidan, misol uchun, o'tgan yil ham 95% o'quvchilar kelganda. Bo'lmay o'qishadim kuni bilan-a? Kuni bilan o'qishadi. Keyin bular chiqarmas ekan 6 kun. Hech chiqarmas ekan. Chiqmaydim tashqariga. Juda zarurat bo'lmasa, masalan, uchun kimdir sartaroshga borish kerak, kimdir aptekaga borish kerak. Undan mumkin. No boshqa vaqt aylanishga, ko'chada yurishga mumkin emas. O'shani glavniy ishingiz pasti qora bo'lib turgan joylardan chiqiladi-da. Shundan chiqarmaysizlar. Hattoki qolgan kelib yurgan o'quvchilar bemalol o'shalar orasida chiqib ketish iloji yo'q. Hamma tarafda kameralar qo'yilgan. Shu yotoqxona qoidasi bizga hisoblanadi, to'g'rimi? Yaxshi, zo'r. Ajoyib, ajoyib. Haqiqatan bir o'qiyman deganlik, qay navbatchilik jadvallari ham bor ekan. Shu kak navbat, navbatchilik qilishar ekan-da. Qoyil. Zo'r. Haqiqiy bir talabalar hayotida men o'zim ham to'g'ri tushunsam, Toshkentda shu uyimizda bo'lganligim, ota-onangizlar bilan birgalikda shu yerda yashayman, turaman. No, xudo xolisi mana bir niyat qilganman. Mana shunaqa haqiqiy bir talabalar hayotiga tushib qolishi sababi baram bu yerda bir o'zini qiziq yaxshi joylari bor-da, ya'ni o'sha yaxshilab bilim o'rganishdi, yanada bir yaxshi insonlarni kashf qilishdi, bir-birini yanada yaxshiroq tanishdi, mana fikrimcha. Hozir ko'rdingiz, tadbirda o'tgan yili yotoqxonada o'qib, o'qishga kirib ketgan bolalarning xursandchiligini. U paytda ham bular telefon ishlatmagan-da.
mana shu yerda o'qigan, harakat qilgan o'shani rohatimni ko'rib, mana bugungi kunda xursand bo'lib yuribdi deb ular. Endi qaniydi deysiz, mana shunaqa qatti o'qiyotgan bolalar ham zo'r, yaxshi o'sha universitet, milliy universitet kirgandan keyin o'ttigi ta'lim ham zo'r bo'lsa-da, juda ham ko'plab shu bir o'rtalarimdan minus noto'g'ri gaplarni eshitaman. O'zim Xudoga shukr, sharoit imkoniyatlardan kelib chiqib turib, shu webster topshirganmiz. O'zimizdagi milliy universitetlarda biroz shu ta'lim sifati pastroq deb aytishadi. Endi shuncha bir harakat qilayotgan bolalarga shu ta'lim sifatini ham yanada bir yaxshilashda o'zligini hissasini qo'shib kelgan shu amaldorlar, ustozlarga kattakon minnatdorchilik bildirib qolamiz. Shu bilan bir qatorda hamma narsa o'zimizga bog'liqligini ham aytib ketishimiz kerak. Ya'ni zo'r o'qiyman desanglar, oddiy joyda ham zo'r odam bo'lib ketish imkoniyatingiz bor. Agar zo'r joyga kirib qolsanglar ham o'qishga qiziqmasanglar, bu to'g'ri bo'lmaydi, to'g'rimi? To'g'ri. Ha, hozir davom etsak, qatga olib borasiz bizni Fatxulloqaga bir aylantirib. Assalomu alaykum, hormanglar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchayapsizlar? Siz mana intervyu bermadim, tayyor bo'lib turibsiz menimcha. Yo'q, xizmatlar bilan. Bayram nishonlab hozir xonamizga chiqib keldik. Charchamayapsizlar? Yo'q, charchasizlar, yo'q. Muxtilar zo'r ekan. Bir o'zingizni tanishtirsangiz, ismingiz nima? Qaysi viloyatdan? Men Farmonov Ikrom, Qashqadaryo viloyatidan kelib, mana shu yerda tahsil olyapmiz. Nasib bo'lsa shu yil mana shu yerda tahsil olib, bilimimizni kuchaytirib, nasib bo'lsa shu grantlarga kirish niyatimiz bor. Xohlasa, shuning uchun harakat qilamiz. Qaysi fanlarni o'qiyapsiz? Biz matematika, ingliz tili, iqtisod yo'nalishimiz. Qaysi o'qishga qaragan bo'lsangiz, moliyaga? Moliyaga. Yaxshi, grantga kirish niyatingiz bor? Ha, grantga nasib Xudo xohlasa. Zo'r, o'qinglar. Bo'tdi, sharoitlar, imkoniyatlar yoqadimi sizlarga? Qolganlarga ham tavsiya qilasizmi? Qolganlarga ham tavsiya qilamiz, bemalol kelib. Mana ham Buxorodan kelgan bitta kursdoshim borlar-da, lekin ular kvartirani tanlaganlar. Bunaqa joy bilan, ya'ni shu o'quv markazi yotoqxonasi bilan kvartirani qanaqa farqlari bor, nima deb o'ylaysiz? Farqi bu yerda rejim bilan turishimiz, uxlashimiz, darslarga tushishimiz, hamma narsa rejim bilan. Rejim bilan bo'lgandan keyin rezultat ham xuddi shunday yaxshi bo'ladi, nasib Xudo xohlasa. Bu ko'zlaringiz qizarib ketibdi, o'qiyverib charchab ketmaysizmi? Yoki men misol uchun shaxsan o'zimni oladigan bo'lsam, 2 soat, 3 soat o'qisam, 4-chi soat o'qiyotgan narsa miyamga kirmaydi-da. Hozir bo'ldi, Fatxulloq akam aytayotdilar, telefonni olib qo'yamiz, tashqariga uncha-muncha chiqarmaymiz, deyotdilar. Ha, qanaqa qilib o'qiysizlar shuncha? Kallay kiradimi, foydasi bormi shuning? Ha, foydasi bor. Qoyil ekan. Necha soat o'qiysiz kuniga? Ha? Kuniga 12 soat shunda o'qiladi. 12 soat, 10. Shunaqa zo'r kelinimiz bor ekan, Farg'onada bilmay yurgan ekanmiz, Illo Husan ekan bilan faktordan ustozimiz. Shunaqa zo'r talabalar bor ekan, bu yotoqxonada bilmay yurgan ekanmiz. Hammalarni omad tilab qolamiz. O'ylagan yaxshi niyatingizga erishib yuringlar. Avvalambor hammaga assalomu alaykum. Men Toshkent viloyatidan Angren shahrining kichkinagidan shaharchasi Krasnogorsk shahridan kelib, mana shu yerga ta'lim olyapman. Ustozlarimiz 24 soat oldimizda nima kamchilik bo'lsa, hamma kamchiliklarimizni to'ldirib, boricha to'ldirib berishyapti. Shu Xudo xolasa, mana ijtimoiy gumanitar fanlariga, tarix, ingliz tili fanlariga qatnayapman, o'qiyapman, tayyorlanyapman. Endi Xudo xolasa, shu ota-onalarimizni yuzini yorug' qilib, o'zimiz xohlagan, istagan universitetlarga grant asosida kiramiz albatta. Endi barcha mana Baxtiyor akamizga, ustozlarimizga, shuncha ta'lim berayotgan ustozlarimizga oldindan rahmat aytib qolamiz. Rahmat sizga ham kattakon. Sizga bo'ldi 50%lik chegirma bor. Bu gaplaringizga g'azal albatta, shu siz bizni ko'rayotgan do'stlarimiz, tengdoshlarimiz ham o'zimizga o'xshagan yoshlar bo'lganligiga zeriktirib qo'ymaslik uchun mana shunaqa bir qiziqarli olib borish harakat qilamiz. Rahmat. O'qishingizga omad tilaymiz. Zo'r o'qishlarga haqiqatan bir grantga kirib olinglar. Keyin qarang, yana bitta bir savol kelib qoldi. Misol, O'zbekistondagi o'qishlar va keyin nodavlat yoki Yevropadagi yoki shu chet eldagi universitetlar. Qaysi chet eldagi universitetga harakat qilib ko'rganmisizlar? Chunki u yerda ham yaxshi universitetlar bor ekan. Bepul ekan daj bir xil o'qishlari. Daj o'qisangiz sizga stipendiyalar berar ekan. Nima deb o'ylaysiz? Nimaga sizlar chetga emasdi, balki o'zimizdagini tanlamoqchisizlar? Bir sabablarni bilaman. Fikrimcha, o'zimizdagilar
Bari O'zbekistonda, O'zbek millati O'zbekistonda o'qigan yaxshi. Musofir bo'lib yurganicha o'z yurtingda shoh bo'lgan degan naql bor-da o'zbeklarimizda. Shu o'zimizda, masalan, men o'tgan yili Yuridiskiy universitetiga topshirdim. Yiqildim, bir marta boshim devorga tegdi. Agar pul bor-da, pul borib stipendiya to'lab, stipendiya berarkan mayli, ularga kontrakt asosida chet el universitetlariga xushnoslik bo'yicha universitetlarga ketishim mumkin edi. Lekin o'zimni xohishim bo'yicha O'zbekistonda o'qish barir qulay. Ota-onamiz bag'rida bo'lamiz. O'zbek millati, o'zbek fuqarolari orasida bo'lamiz. O'shaning uchun o'zimiz erkin tutib, xotirjamlik asosida o'qishimiz mumkin O'zbekiston fuqarosi bo'lib. Zo'r, zo'r. Yaxshi, sizning fikrlaringiz qanaqa hokim mashina? Mening fikrim shu O'zbekistonda o'qib, shu O'zbekistonda yanada shu O'zbekistonimiz rivojlanishiga hissa qo'shish. Yanada bizdan keyingi yoshlar ham zo'r o'qib, mana shu O'zbekistonda, faqat O'zbekiston, O'zbekiston universitetlarini ham yuqori darajalarga ko'tarish. Albatta. Qoya. Aytganingiz kelsin aka, zo'r. Mana mana shu fikrlaringizni qo'shilaman. Haqiqatan aytganingizdek, statistika bo'yicha yiliga 1.5 millionmi abituriyent universitet topshirar ekan-da. İçiden 300 bin, 400 bin tası kırar kendi, 200 bin, 300 bin tasıydı adlaşmasam. Hani 1 milyon 200 bin tası okuşuz kop kötü attı de. Lekin xolis şu sizam, qaniydi deysiz, yanada ko'plab yaxshi bir universitetlar ochilsa, yanada ko'plab bir kvotalar ochilsa, ko'plab yana shu yoshli bir ta'limdan olsa deb degan bir niyatlarda biz ham har doim yuramiz. Zo'r, zo'r. Lekin men baribam o'ylayman, chetga chiqib, azincha bo'lsa ham bir dunyo qarashlarni kengaytirib kelish kerakmi-kan degandagi bir fikrda yuraman-da. Ya'ni faqat chetda yurursangiz ham, ko'proq narsalarni ko'rishdan bir cheklanib qolasizmi deyman. Agar chetlagani chiqib, u yoqdagi bir sharoitlar, u yoqdagi bir qiyinchiliklar, mana musofirchilikda do'st-ku. Baribam musofir bo'lsangiz, meni fikrimcha, yanada bir ota-onangizni oldingidagi yaxshi ko'rgandagi yaxshi ko'rmaysiz-da. Undan ham bir yaxshiroq yaxshi ko'rasiz-da. O'zi mana sizlar hozir bu Toshkentda ham musofirsizlar adashmasam. Chunki u ota-onalar uzoqda. Nima deymiz? Omad tilaymiz sizlarga, sog' bo'linglar. Haqiqatan men bir mazza qildim. Mana shu sizlardagi yoshlarni ko'rib, qolgan yoshlar ham bir motivatsiya olish kerak-da, to'g'risi. Mana shunaqa harakat qilayotgan tengdoshlarimiz bor ekan, biz ham mana shunaqa harakat qilishimiz kerak edi, ishimiz kerak. Oddiy misol, men o'zim ham Jahongirga Po'latov tanisanglar kerak-a. Keyin mana tavsiyam yotoqxonalardachi telefonlarni yig'ib qo'yarkansizlar-ku. Iloj bo'lsa shu haftada 2-3 martami mana e-faktorni 2-3ta bir kurslarni ko'rsatsangiz zo'r bo'lardi. Ya'ni mana shu bolalarning fikrlashi, dunyo qarashi kengayishiga yanada bir zo'r sababchi bo'lardi, mana fikrimcha. Farosat bu ilm bilan yuqmaydigan eng oliy ne'mat. Yerdi-ku. Ya'ni farosat ilm bilan yuqmas ekan. Yo'q edi-da. Farosat bu voqealikdan kelib chiqib tezkor harakat qilish. Ahot kiydim. Kinolar bor, ahot kin, ahot dedi. Aytayotganim, Jahongir aka Po'latovni misol uchun men Instagramni kuzatib boraman-da. Misol, ertalab turib, hozir ko'p yoshlar odat mashnaq bo'lsa-ki, turish bilan telefonga qaraydi, to'g'rimi? Mana mana shu narsani o'rganib qolganman-da. Turish bilan telefonga qarayman. O'shanda bir Instagram istoriyani Jahongir akaning ko'rib qolsam, ular yugurayotgan bo'ladilar-da. Men uxlayotgan bo'laman. Soat 6 bo'ladimi, 7 bo'ladimi, tushunmasmi? Endi aytaman, Otabek deyman, sen uxlayotibsan deyman. Naroda Jahongir akam yugurib yuribdilar deyman. Qara, ertaga sen haqiqatdan o'ylagan niyatlaring, maqsadlaring erisha olmaysan deyman, agar naqa uxlayversang. Tur, ularga o'xshab yugur, sal sog'lom baquvvat bo'lgin deyman-da. Ya'ni bizani hozir mana shu ko'rayotgan bolalar ham qara, mana bu yerda tengdoshlarimiz shuncha o'qiyotgan ekan. Men kuniga 1 soatdan o'qib, qanaqa ertaga yuridikchi kiraman degan bir savol bo'lish kerak-da o'zida. Shunga bir yanada yaxshiroq bir harakat qilish kerak. Biz ani shu tayyorlanmasdan kirib sizlarni ham shu yordam berishimizning asosiy maqsadlarimiz ham yanada bir ko'proq shu yoshlarga sal bo'lsa ham bir motivatsiya ulashinglar, ilm ulashinglar, mana shunaqa sharoitlarni ko'rsatib beringlar degandagi bir niyatda kirdik. Rahmat sizlarga. Sizlarga ham rahmat. Xursand bo'ldik. O'qishingizga omad tilab qolamiz. Hozir biz mana Registon o'quv markazidan bitta eshikni yopamiz. Bu devor. Qargani qilib bo'ladi. O'g'il bolalar bilan qiz bolalar o'rtasidagi devor. Bu yoq qiz bolalar taraf endi o'tamiz. Bu yoqda ham 3 ta xona bor qiz bolalar uchun. 22 ta qiz bola tahsil olishi mumkin 1 yilda. Mana shu yerda bitta qizimiz turibdi. O'shandan beri hozir intervyu olsak, bu yoq xudo xohlasa o'tgan yil mana shu yerda o'qib, universitetga kirib ketgan bir baxtli insonlardan bittasi. Xo'sh, yaxshi, zo'r. Ismlaringiz? Ismingiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, tuzimisiz? Bir intervyu olsak bo'ladimi sizdan? Shu
Shuddagi bir sharoitlar, imkoniyatlar haqida. Ismingiz nima dedingiz? Lobar. Lobar opa, yoshingiz nechida? O'tgan yil universitet kirib ketgansiz deb eshitdim. Qaysi universitetga kirdingiz? Yo'ju texnika universitetiga. Grantga emasmi? Yo'q, u yerda grant ham o'qigandan keyin to'sa bo'ladi. Ha, hozir bu yerda yana kak yotoqxonasida yashashni davom ettirasiz, to'g'rimi? Universitetga kirib ketgan bo'lsa. Bayram bo'lgan munosabati bilan shu yerga keldik-da. Bayramga tashrif buyurishingiz. To'g'ri. Bu yerda Registon tavsiya qilasizmi qolganlarga ham yaxshimi? Bir sharoitlari, darslari. Ayniqsa yotoqxonasida hamma sharoitlari bor. O'qish uchun ham imkoniyat, boshqa narsalarga chalg'imasdan faqat o'qish, hamma narsalar tayyor. Hamma shart-sharoitlar bor-da. Hozir qarang, menda bir savol tug'ildi-da. Aylanib yuramiz, hali ham bir o'zimga kela olmayapman. Telefonni olib qo'yishar ekan-da. Telefonsiz faqat o'qishar ekan. Hozirgi zamon mana shunaqa bo'lib qoldiki, Telegramda 1-2 shu yaxshi-yaxshi kanal bloklar bor, o'shalarni kuzatib yangiliklardan boxabar bo'lib turmasangiz, xuddi dunyoni yangiliklarni qop ketayotgandek bo'lasiz-da. Ya'ni bu yerda o'zingiz ham shu yerda bo'lgansiz, shu yangiliklardan qop ketib yoki bo'lgan o'zgarishlarni kuzatmasdan borursa, qanchalik mana shu to'g'ri deb bilasiz siz o'zingiz fikringizcha? Yo, biz bir hisobda internetda uzilib qolganmiz, to'g'ri, lekin haftada bir marotaba kunduz kuni ertalab 9:00 oladigan bo'lsak, kechqurun yana shu paytda topshirganmiz. Lekin ko'pincha xabarlardan uzilib qolish degan hayot to'xtadi degani emas-ku. O'qituvchilarimiz tomonidan qandaydir ma'lumotlar berilib borilgan. Qanday ma'lumot bo'lsa, yangilik bo'lsa, hammasidan xabardor bo'lib turganmiz. To'g'ri, to'g'ri, bu ham to'g'ri. Keyin boshida qiyin bo'lgan, lekin o'rganish keyin ko'nikib ketganmiz, sekin-sekin. U kitoblar o'qib turasizmi? Ha? Nima kitob o'qidingiz oxirgi marta? Oxirgi marta Kalilova deyman. Tavsiya qilasiz qolganlar nima haqida? Men hozir bu savol berishdan maqsad, bu yerda ko'p vaqtingiz bo'sh bo'lar ekan-da, telefon bo'lmasa ko'p vaqtingiz bo'shab qoladi-da. Yo, agar o'qish yetarlanayotgan paytda badiiy kitob o'qishga rostdan vaqtimiz bo'lmagan, agar ona tili adabiyotga o'qiydigan bo'lsa, qo'shimcha badiiy asarlar bo'lardi. Imtihonga tayyorlanish jarayonida ularni ham o'qirdik, ham o'zimiz imtihonimizga ham yordam bo'lardi. Hozir o'qishga kirgandan keyin eng oxirgi o'qigan asarim bir oy ichida bo'lgan bo'lsa, unda hayvonlar haqida berilgan Kalilova deymlar asari Hindiston shoirlari tomonidan yozilgan asar bo'lib hisoblanadi. Bunda podshohning hayotidagi hukmronlik qilgan davrlarida hayvonlar orasidagi muloqotlarni keltirib berganda. Yaxshi, rahmat. Zo'r. Keyin qarang, hozir bu oshxona ham bor ekan-ku. Oshxonada o'zingiz ishlaysizlarmi yoki qo'shimcha yana boshqa yordamchilar bormi? Shu sizlarni yeb ichib bo'lganlardan kelgan narsalarni yuvishga, yig'ishtirishga qarashib oladigan odamlar ham bormi yoki hammasi o'zingiz qilasizlar, talabalar o'zi qiladi? Yo'q, abituriyentlarga unaqa narsa umuman mumkin emas. Faqat ovqat vaqti bo'ladi, belgilangan ertalabda obyektda, keyin kechqurungi paytda ovqat vaqtlarida o'zi vaqtda belgilangan vaqt ovqatni yeb yana darsni davom ettiramiz. Faqat kirlarni yuvishga ham umuman o'zimiz mas'ul emasmiz. Uni addin-addin uy tozalashga, kir yuvishga ham boshqa insonlar jalb qilingan. Dahshatku. Faqat yegan ovqatimiznigina olib borib majlis stoliga qo'yishimiz mumkin. Undan boshqa ortiqcha ish qilmaymiz. Ovqatlarni ham o'zingizlar qilmaysizlar? Yo'q. Bularga qo'shimcha pul to'lanadimi yoki o'shani 1.5 million hisobidanmi? 1.5 million hisobidan bir kunda 3 mahal issiq ovqat beriladi har kun. 1.5 million hisobidan bir kunda 3 mahal ovqat berilar ekan, issiq ovqat har kuni. Ajoyib. Mushanga ham ko'pchilik harakat qilar ekan-da, bu yerga kirishga, to'g'rimi? Men boy 1.5 million deyilsa, faqatgina yashashni tushungan ekanman. No, buningchiga, bu yerga shu tozalashlar ham kirar ekan. Lekin bitta narsa bor edi-da. Ertalab odam uyg'ongandan keyin o'z o'rnini yig'ishtirib qo'ysa, uni miyasi yanada yaxshiroq ishlaydi degandek. Sizlar o'z o'rningizni ham yig'ishtirmasangizlar, yoki o'z yegan ovqatingizni ham o'zingizlar chaymasangizlar, hech qanaqa fizikski, ya'ni shug'ullanish bo'lmaydi-ya. Bittaga o'tirib o'qiyorib, o'tirib qanaqa bo'ladi? Har bir o'quvchi, masalan, 22 ta qiz bo'ladigan bo'lsa, hamma idish tovog'ini yuvib, hamma oshxonada yurmaydi-ku. O'shaning uchun maxsus odam qo'yilgan. Faqat yegan narsamizni olib kelib qo'yib, qilamiz. U joyni yig'ish degani, joy kiyim yig'ish, kiyim dazmol qilish, yotgan joyini to'g'irlash degani, u o'zimiz uchun qilamiz-ku uni. Boshqa narsalar, boshqasi hammasi yotoqxonaning o'zida mavjud. Atak yuvishlarni qilib berishadi-da. Dazmol qilsin, o'zingizlar. Ajoyib. Men savolim qolmadi menga. Ha, to'g'ri. Mana bugun bayram. Kelmoqchi bo'lganlarga, hozirda misol uchun o'sha navbatda joy bormi deb kutib turganlarga nima maslahat bergan bo'lardingiz? O'tgan yilda bitirib ketgan talaba sifatida. Bu yerni ikkilanmasdan tanlashlarini tavsiya qilaman, chunki
Bu yerda hech narsani o'ylamasdan, dunyoda uzilish bo'ladi. Bir tarafda 80-90% uzilish bo'lsa ham, baribir boshqa dunyoga tushgandek bo'lib, ilmga chanqab ketasiz-da. Tashqariga ham chiqib, muloqot boshqalar bilan qiladigan bo'lsangiz, chalg'ish ko'proq bo'ladi. O'shaning uchun bu yerda yotoqxonada turib o'qish baribir zavqi boshqacha bo'ladi. Ajoyib, ajoyib. Men bo'ldi, boshqa savollarim qolmadi. Hozir ham bir-ikki savollar bersak, men bir qafa turib ketamiz o'sha. O'qishdan tashqari ham turli xil taassurotlar opa-uka deb bo'lib ketganmiz. Hozir ham 22 ta qiz bo'ladigan bo'lsak, bitta onadan, bitta otadan bo'lgandek mehribonmiz bir-birimizga. Mana shu onamizni ham onamiz sifatida ko'ramiz. Zo'r. O'shaning uchun ham ko'rish uchun tez-tez kelib turamiz. Xayr, zo'r. Sog' bo'lishsin. Hamma o'qiyotganlar, ishlayotganlar, oqibatingiz yana xayrli bo'lsin. Bir-biringizga yanada mehr-muhabbatli, mehr-oqibatli bo'linglar. Hammangizga kattakon rahmat. Masjidni menimcha yakunlayversa ham bo'ladi. Yoki masjidni ham menimcha tugatursak bo'ladi. Sizlarga kattakon rahmat. Hammangizga o'qishingizga, ishingizga omad tilaymiz va shu bilan alohida bugungi ko'rishuvimiz qahramoni Fathulloh akamlarga ham alohida bir minnatdorchilik bildirib qolamiz. Sizni shu yordamingiz bilan mashdi ham yanada bir ko'proq bolalarga ko'rsatish imkoniyati ega bo'ldik. Agar men misol uchun mashina oddiygina video qilmasdan o'zimiz agar aylanib chiqqanimizda faqatgina men va siz ko'rgan bo'lardik bu narsani. Ammo buni mana Temurbek ukamiz baraka topsinlarni videoga olyaptilar. Mashina yordamida ertaga 1000ta, 5000ta, 10000ta kerak bo'lsa 100000talab o'quvchi, talabalar mana shu videoni ko'rib, mana shunaqa ajoyib muhitlarni ko'rib, o'ziga kerakli bo'lgan bir xulosa fikrlarini chiqarib, hayotini davom ettirsa bo'ladi. Topshirmoqchi bo'lgan bolalarga bir tilaklaringizni aytib qo'ying. O'zingiz nechinchi yilsiz? O'zingiz qatta o'zim 98-yilman. Malayziyada Westminster universitetida o'qiganman. Bir yarım yıl karantin sebep qaytib kelganman. Endi u yoqda hozir qaytish imkoni yo'q. Chunki vizalar u yoqda juda qattiq ushlanadi studentlar uchun. Agar o'qimasangiz ham daji vizangizni cancel qilaradi, viza ola olmaysiz. O'qishdan avtomatik haydalib ketasiz. U narsani Malayziyada o'qish qilmaydi deb buni. Sizning doimiy keldingiz, ketdingiz bilan o'sha government deymiz, Malayziya davlatining rahbarlari shug'ullanadi. O'shaning uchun viza olish, yana qayta olish, o'qishimizni qayta tiklash imkoni yo'q. Hozircha mana shu xayrli bir ishni boshlagan insonlar bilan bir qatorda yurimiz. Xudo xohlasa o'z hissamizni qanchadir foizda bo'lsa ham, 1% bo'lsa ham, endi aytadiku, meni tarafim ma'lum deydi. O'shanday bizni ham tarafimiz ma'lum. Insonlarga, bolalarga kelajakda, misol uchun yordam berish, yaxshilik qilish insonlarga. O'sha maqsadimiz aniq bo'lgani uchun, o'sha tarafga yurishimiz aniq bo'lgani uchun mana shu yerda birinchi kelganimda intervyudan o'tgandan keyin mana shu yoqqan bo'ldi, xudo xohlasa qo'ldan kelgancha imkon boricha mana shu yerda birga qilamiz degan. Endi hozirgi kunda mana shu yotoqxonaning hamma nimaki muammosi bo'lsa, nima kerak bo'lsa, nima xarajatlar bo'lsa, hammasi o'zimni bo'ynimda, o'zim qilaman bu narsani. Bolalarning ovqatlanishidan to masalliqlarigacha o'zim qilib beraman bu yoqda. Endi nima deyman, bu yoqda o'qigan insonlar mana shu narsaning qadriga yetib, mana shunday bir kelajakda afsuslanmasliklari uchun hozirgi kunda o'qishlarini, har bir yoshlarning qayoqda bo'lganda ham o'z vaqtlarini yo'qotmasdan to'g'ri harakat qilishlarini, misol uchun men sizga yoki sizga o'xshaganlarga havasim keladi to'g'risi. No, hozir bizda ham imkoniyat bor. Biz ham yoshmiz, yoshimiz o'tgan yo, 2 yoshmi, 3 yosh farqimiz bor ekan. No, siz mendan oldin harakat qilgan insonsiz-da. Men harakat qilib, misol uchun aytaman, Malayziyaga borganimda, birinchi o'qishga borganimda afsuslanganman. Nimaga? Nimadan bilasizmi? Mana 2013-yilda maktabni tugatganmiz. 2013-yildan 2018-yilgacha o'tgan vaqtimga afsuslanganman. To'g'ri, ishlagan pulingiz, topgan narsangiz hammasi ketadi deb. Vaqtincha qolmaydi, qolmaydi. Hech narsa qolmaydi. Lekin bilim tajriba qoladi. Bilimingiz, o'zingizga qilgan investitsiyangiz, o'zingizga qilgan bilimingiz boshqa narsangiz qoladi. Menda o'sha narsalar kam qolgandi. O'shanga ham biza payshanba kuni, chorshanba kuni Inha universitetiga bor dedi. O'shanda rektor Muzaffar akamlar bilan gaplashayotganda aytdilar-da, muvaffaqiyat omillaringizdan nimalar deganimizda, birinchi qatti ishlayotganligi sizga juda katta ta'sir qiladi dedilar-da.
Yani mana bize ham rahmat deymiz. Boshqa mayda juda joylarda ham ishlaganmiz. No shu eng katta ishlagan joylarimizdan biri shu Infactor ustozlarga, Hasan aka, Husayn akalarga men o'zim har doim kattakon rahmatda yuraman-da. Sababi o'ttiga berilayotgan bir bilimlar, o'ttiga tajribalar har doim qolib ketadi. Ya'ni aytayotganingizdek, hozirgi kunda shu pul topishga yoki boshqa narsalarga qiziqmasdan bilim, tajriba orttirishga e'tibor qaratsak, bu bizda umrbod qolib ketadi. No agar biza shu pul topishga qiziqsa, aytayotganingizdek, mayda juda telefon bo'ladi, boshqasi bo'ladi. Adamı keturadı. Yani polis bir gün hayattan otayıkkanımızda hiç narsa haber almaydı de. Doğrusu. Koygan uyingiz, maşiningiz, telefoningiz. Kança pul taklap koygan bosayız ama onu apket almaysız de. Pul bu etilganida shu akmalaga payzib aytganida adashmasam pul bu maqsadga erishishdagi vosita deganlar-da. Keyin boyiga sizning gapingizga qaytadigan bo'lsak, men afsuslanaman do'stku. Men sizga bir afsuslanmasligingizni tarafdori bo'lardim Fathulloh aka, chunki mana nasib qilgan ekan o'sha vaqtingizda bir o'tkazib u yoqda, keyin bo'tdi mana chiroyli joyga kelib, ya'ni ko'proq bir yoshlarni rivojlanishiga hissa qo'shishga bir qanday sababchi bo'lib qolgansiz-da. Balkim agar siz shu 13-18 yil mobaynida shu narsa balki qilmaganingizda bu ham nasib qilmagan bo'lardi. O'shanga yaxshimi, yomonmi shukr qilish kerak va bundan yaxshilarga bir intervyu kerak degandek bir fikrdaman men. Men ham o'shanaqa fikrdaman, lekin hozirgi kunda yoshlar uchun juda imkoniyatlar yaxshi. Oldingidek misol uchun cheklanishlar yo'q, boshqa narsa yo'q. Yangi shu yoshligi tavsiya qilyapsiz-da, mana shunaqa qilib qo'ymanglar yoshlarga. Mana misol uchun oldin biz yoshligimizda u Toshkentga ketibdi desa, o'zim Surxondaryodanman. Endi Toshkentga ketibdi desa, Toshkentga ketibdi degan bir shov-shuv bo'lardi-da. Kimdir telefon olsa, u telefoni bor ekan derdi-da. Qishloqda endi sharoit o'shanaqa bo'lgan. Qishloqda 3-4 kishida sanoqladimda telefon bo'lgan. O'shaning uchun telefon desa, u telefon deganda. Mana vaqt kelyapti, Toshkentdan bir qadam. Kechqurun chiqsangiz, ertalab yetib borasiz. Mana telefon ham xohlagan vaqtingizda 100 ming so'mga ham bitta telefon sotib olasiz-da. Lekin o'sha vaqtlar sotib ola olmaysiz. Hozirgi yoshlarga imkoniyat, hozirgi zamon juda jadallik bilan, tezlik bilan rivojlanib ketyapti. Bu tezlikda ilashib qolish kerak-da. Mana tez yurar poyezd deydi-ku. Xuddi o'shandaqa poyezd vagoniga bo'lsa ham ilashib qolish kerak bular. Bular to'xtab qolish kerak emas. Sekin yuradigan narsada yoki bo'lmaydi, bugun bo'lmasa ertaga bo'lmaydi degan narsa kerak emas. Harakatni bugundan boshlash kerak. Hozirgi yoshlarga o'sha vaqtlarini yo'qotmasdan maktabdami, kollejdami yoki qaysidir bir vaqtda bo'lgan taqdirda ham o'zlariga ilm olish yo'lida bir sarflasa yaxshi bo'lardi. Bir xillar, ba'zi insonlar bor, yo'q, men o'qimayman, biznes qilishni xohlayman. Ularning ham gapi to'g'ri, ular biznes qilsa ham, ilm olishdan hech qachon to'xtash kerak emas ekan. Yosh hech qachon, misol uchun dunyoda ham qarayman, mana da misol uchun KFC O'zbekistonga ham kirib keldi. Hozir hamma biladi KFCni. Uning rahbarining 82 yoshida milliarder bo'lganidan o'zingiz ham xabaringiz bor. 68 yoshida uning bir tin puli bo'lmagan. Qarzga ochgan narsalardan. No mana o'shanday vaqtlarda ham demoqchi bo'lganim, vaqt kech emas. Bizda ham vaqt bor, hammada vaqt bor. Bundan to'g'ri foydalansak, insonlarga manfaatimiz tegsa bu yerdan ketayotganimizda kimdir yaxshi inson edi, kimdir yomon inson edi deydi. Doim yaxshi inson edi deydigan bir taassurot qoldirish tarafdoriman. Hammaga shuni tavsiya qilardim. Aytganingiz kelsin. Qattiq gap bilan gapirdilar Temurbek. Haqiqatdan bir ta'sirli bir odamni qalbiga yetib boradigan bir suhbatlar bo'ldi bugun. Men ham o'ylanib qolaman, aytayotganingizdek Xudoga shukr. Zo'r sharoitlarimiz bor-da. Lekin o'sha sharoitni qadriga yetmas ekan-da inson. Har doim mana bitta telefonim bo'lsin deydi-da, telefonim bo'lsa bo'l boshlanish kerak emas deydi. Telefon olgandan keyin kompyuter xolab qolar ekan. Ya'ni hayotimizdan bir xulosalar chiqaraylik. Mana shunaqa sharoitlarda ham o'qiyotgan bolalar bor ekan yoki mana viloyatlarda shunaqa odamlar bor ekan. Biz qanaqa sharoitda, ular qanaqa sharoitda? Mana sharoitda o'sha ota-onalarimizni, ustozlarimizni har doim yuzini yorug' qiladigan zo'r bir ko'plab insonlarga, butun shu ummatga foydasi tegadigan yetuk olim, ulamo insonlardan bo'lish hammamizga nasib qilsin. Hammalarga kattakon rahmat, e'tiboringiz uchun. O'ylaymiz, mana shu o'tgan daqiqalar mobaynida
bir dona bo'lsa ham o'zingizga kerak bo'lgan bir fikrni oldingiz degan umiddamiz. Ushbu video olinishida ishtirok etgancha hamma Avaz akamlardan tortib Fatxulloh akamlargacha minnatdorchilik bildirib qolamiz. O'zingizni ehtiyot qilinglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xayr. Dunyoni o'zgartirmoqchi bo'lsang, eng avval o'zingdan boshla. Abituriyent kundaligi.